Barcha barchaga salom efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Ayniqsa opa-singillarimiz ekran qarshisiga yaqinroq keling, chunki iste'dodli va eng talabgor ijodkor bugun studiyamiz mehmoni Madina Qosimboyeva. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Uning birgina ishi uchun katta ko'rgazma tashkil etilgan. Ilk bora mashhur Homo Faber qo'llanmasiga kiritilgan o'zbek hunarmandlari ichida ham kashtada o'zining ismi bor. Tayyorlagan liboslari eng nozik didli insonlar garderobidan joy oladi. Gap Toshkent kashtachilik maktabi an'analarini qayta tiklagan Madina Qosimboyeva haqida bormoqda. O'z yo'li va uslubiga ega ijodkor qo'lidagi igna va ip bilan jahonni zabt etmoqda. Intiluvchan va izlanuvchan Madina bugun studiyamiz mehmoni. Chiroyli chopon yoki libosga buyurtma berish uchun qancha avval yozilish kerak navbatga? Yo'ncha navbatga yozilish kerak emas, lekin buyurtma bergandan keyin biroz kutish kerak, chunki bitta chopollarimizga 2-2,5 oy vaqt ketadi. Kamtarlik qilyaptimi? Gunam shopa, ha, navbatga yozilish kerak emas deb. Albatta kamtarlik qilyaptilar, chunki Madinaxonning ijodiy namunalari choponlardan tortib so'zanalarigacha butun dunyoga tarqalgan eng mashhur kashtadozlardan bittasi hisoblanadi. Modnitsa ayollarimiz ham navbatga turadi, xorijdan turib internet orqali onlayn buyurtma ham berish mumkin. Mahsuloti tayyor bo'lgunga qadar xaridori bor. Bor, albatta, albatta. Britaniya muzeyi dunyodagi eng yirik va mashhur muzeylardan biri. Uning to'plamlarida 7 milliondan ortiq artefaktlar mavjud bo'lib, hammasini birdan ko'rish imkoniyati yo'q. Shu bois ham eng sara asarlargina tashrif buyuruvchilarga namoyish etiladi. E'tiborlisi, Madina Qosimboyeva tikkan so'zini ham bu yerdagi ekspozitsiyadan joy olgan. Hayolimga kelmagan, lekin chet elga chiqib o'sha qilgan kashtalarimizni ko'rsatishni orzu qilardim. Orzular asta-sekin ushalmoqda. Ushalmoqda, to'g'ri. Va barchasi bolalikdagi qiziqishdan boshlangan. Ha, hammasi o'sha bolaligimdagi qiziqishdan boshlangan. Keling, bizga bergan intervyuingizga e'tibor qaratsak. Bilasizmi, shunaqangi kashtamni yaxshi ko'rganmanki, darslarim qolib ketsa onamlar kashtasini yig'ishtiradi derdilar-da, bilardilarki, men hamma narsa qilardim, kashtamni yig'ishtirib qo'ymasam bo'ldi. Endi bitta qiz bo'lganman, ikkita ukam bo'lgan. Hamma narsa menda bo'lgan. Ya'ni o'sha onamlar o'sha yoshli paytimda ayol kishi hammasini ulgurish kerak, qilish kerak degan narsa bo'lardi. O'sha ovqatam o'zimda bo'lgan. Onamlar ishlardilar, ular ham ishga ketardilar. Agar shulardan ulgursang, ortsang, kashtangni qilasan deylardi. Shuning uchun kashtamga ruxsat bermay qo'ymasinlar deb darsimni ham vaqtida qilib qo'yardim, uy ishlarimni vaqtida qilib qo'yardim. O'zim pishirishlarga juda qiziqardim. Har kuni nimadir pishirib qo'yib, kelishsa xursand bo'lishsin derdim-da, ki indamasdan kashtamni tikavering derdim. Yanglishmasam tarjimon bo'lishingizni orzu qilganlar. Ha. Ingliz tilidan tarjimon bo'lish bu mening orzuim derdilar. Endi olgan bilimlar hozir pul kelyotgandir. Albatta, hozir pul kelyapti. O'zi umuman olganda bugungi kun hunarmandining qiyofasi boshqacha. Ha? Albatta, albatta. Til bilish kerak, zamonaviy texnologiyalardan foydalanishni bilish kerak. Biznes asoslarida qanaqadir ko'nikmalari bo'lish kerak. Ayniqsa o'zini brendini, o'zini bir korxonasini ochmoqchi bo'lsa, bilim ko'nikmalari bo'lsa, albatta undan zo'r hunarmand bo'lmaydi. Endi Madina bugun o'z brendiga ega. Ha? Hozirgi yoshdagidek agar nimadir qilishsa unga sarmoya kerak, mablag' kerak, hammasi mablag'iga taqaladi deyiladi. Men misol uchun qanchadir mablag'dan boshlamaganman. Yastiq jildidan boshlangan, o'sha yastiq jildim bitgandan keyin uni sotib hamma aytadi, nima birinchi ishingizni olib qolmagansiz deydi. Birinchi ishimni sotganman. Pul kerak. Sotib pul kerak. Ana o'sha puldan hattoki ishonasizmi, shunaqa paytlar kelgan, kechasi pishiriq qilishni yaxshi ko'rardim. Narsalar pishirib, ana uni pulini ham bu materialni puli, bu ipni puli, mana shunaqa qilib yig'ganman-da, mana shulardan boshlangan shu ishim. Darvoqa mana hozir birinchi ishini kim xarid qilgan bo'lsa, Madinaning, hozir endi narxi oshganmi? Chunki san'at olamida boshqacha. Menimcha adashmasam Madinani o'zi ham sotib olmoqchi. Hozir mana agar ko'rayotgan bo'lsa, mana tayyor xaridor. Da, auksion o'tkazish mumkin bemalol. O'zi mahsulotlar ham arzon emas.
Şunu ham etib o'tish kerak. Mahsulotlar. Chunki mehnat talab etadi. Mana ishlarimda asosan hammasi ipak bilan foydalanamiz. Uni narxi balaroq turadi. Matolari hammasi adras, toza qo'lda to'qilgan matolar. Nafaqat narsani tan narxi, balki kashtachilik buyumini badiiy jihatdan qiymatini ham belgilab o'tish kerak. Yuqori baholanadigan kashtachilik buyumlari juda kam va shulardan eng birinchilardan birinchisi deymiz-ku Madinaxonning ishlarini bemalol ekspert sifatida xohlagan joyda tasdiqlab, isbotlab berishi mumkin. Rahmat. 5-6 millionga xarid qilish mumkinmi? 5-6 million so'mmi? Ha. Albatta, albatta Madina azizim. Tasdiq ham berganim yo'qmi? Yo'q, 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 to'g'ri, to'g'ri. O'rtacha narxli shunaqa. Har bir ishni tayyorlashda nomdor ustaning o'zi ishtirok etadimi? Yoki faqat shogirdlar tayyorlaydimi? Kichkina ishdan to eng katta ishgacha oladigan bo'lsak ham, qaysi ishni olmasak, hammasi har bir jarayonda o'zingiz ishtirok etasiz. Albatta. Maqolaversa qizlaringiz ham sizning yaqin yordamchilaringiz. Albatta. Keling, yana lavhamizni tomosha qilsak. 3 farzandim bor, 2 qiz, 1 o'g'il. Qizlarim hali kichkina, maktabda o'qishadi. Kichkinaligida shu katta qizimdan katta bo'lsang kim bo'lasan? Siz ko'rgazmalarga bir gap yurar dedi. Madina Kasimbayeva bo'laman debdi. Shu muhitda katta bo'layotgani uchun xohlasa xohlamasa har kuni shu tikishga endi tushadi pastga. Ko'rishadi qizlarni oldiligida o'tirib-o'tirib o'rganib, mana hozir xudoga shukr ikkala qizim ham kashtasini tikadi. Hozirgi kunga kelib bemalol ayta olaman, menimcha 500 dan ko'p qizlarga bu hunarni o'rgatdi. Biz bilan o'sha yili boshlagan qizlar, haligacha birga ishlayotganlar bor. Bir xil qizlar mana misol uchun kelib o'rgangandan keyin balki mustaqil o'zi davom ettirish xohlaydi. Unaqa qizlarimiz ham bor, o'zligi shogird chiqarib, shu ishni davom ettirib kelishyapti. Bizani ishda avvalambor bu sabr talab qilinadi. Agar qiziqish bo'lsa, qiyinchiligiga ham hammasiga sabr qilib o'rganib ketishadi. Laiza qizimiz hozir Binkovda o'qiyaptilar. Bu qizimizni o'zi oilalar tikardilar. Shu oilalar bilan birga kelib ketib yurib, o'sha 5-6 yoshdan birga shetda o'tirardilar. Iplarini o'sha payt endi kichkina paytda o'ynatdi. Kesaki mana o'zlari qiziqib, bitta to'g'ri yo'lni qilsa xursand bo'lardi. Voy, to'g'ri yo'lni qildi Laziza, Laziza deb shuncha yil o'tib, hozir usta. Birinchi o'rinda o'zi qiziqish kerak. Qaysi kasb bo'lmasa, mana shunaqa deb o'ylayman, agar qiziqish bo'lsa, keyin o'z ustida ishlab, o'shani davom ettirish kerak. Uy yumushlariga ham vaqt topiladi. Ishiga ham. Albatta, ha, albatta. Endi aytish kerakki, bunday natijalar o'z-o'zidan emas, qiziqish va mehnat bilan bir qatorda puxta bilimga egasiz. Binkovga o'qishga kirganman o'zim ham maktabdan keyin ancha-muncha bilim olganman. Dizayner konstruktorlik o'qiganman. Undan tashqari boshqa qo'shimcha darsligi borganman, kashtachilikka qatnaganman. Bilim yoshligimdan olish boshlaganman hozirgi kunga qadar. Kashtachilik tarixini, mumtoz namunalarni, kolleksiyalarni muzeylardan o'rganib, o'qib, kitoblardan o'rganib, amaliy san'at bilan shug'ullanuvchi ustozlarimizdan qanchasi bilan uchrashib, maslahatlashib, o'zini ustida ishlay olgan. Baribir aylanib kelib o'sha bilimga borib taqaladi. Albatta. Har bitta viloyatda o'z yo'nalishi bor. Toshkent maktabi bor, Buxoro, Nurotda, Samarqand maktabi bor. Toshkent maktabini hech kim qilmasdi. Haligacha hech kim qilmaydi ham, chunki murakkab. Bitta palini o'zini 8 oy, 9 oylab tikaladi. Unga ancha vaqt kerak. Shuni cho'q chiqib qilmaganda, endi men asli Toshkentdan bo'lganim uchun biz kelishib shu Toshkent maktabini tiklash ustida ishlaganmiz. Toshkent kashtachilik maktabi asta-sekin so'nib borayotgan bir davrda Madina Qosimboyeva yagona kashtado'z hisoblanadi. Ushbu maktab an'analarini tiklagan chevarlardan biri. Ijodini o'ziga xos jihatlaridan biri shuki, Madina boshqa kashtado'zlarga umuman o'xshamaydi. Chunki ko'pincha mana boshqa chevarlar ish jarayonini kuzatganimda ular faqat tikib berishadi. Ya'ni texnik tarafdan bajariladigan ishni qilib berishadi. Madina esa unaqa emas. Butun o'sha jarayon, ya'ni ip bo'yalishidan tortib kompozitsiyani yakunlanishiga qadar barchasini Madina o'zi bajaradi. O'zi iplarni tanlaydi, o'zi Namanganga borib mato tanlaydi, qo'lda to'qilgan abrband ustalar bilan birgalikda ishlaydi. Ranglarni chiqarib beradi, tabiiy bo'yash sirlarini o'rgangan o'zi va kompozitsiyani o'zi yaratib, jarayonlarni hammasini o'zi ko'rsatib beradi. Bu juda ham murakkab ish va kamdan-kam hollarda chevarda bu narsani ko'rish mumkin. Oddiygina qilib mana 8 oy deb aytyapsiz. Xuddi 8 kundek.
8 ayni o'zi bo'ladimi, binafsha opa? Qariyb 1 yil. Bitta chokni menga ham bitta o'rgating deb baribir qiziqasiz. Qanchaga yetdi sabringiz? Birinchi martadan o'xshamaganini asabiylar. Madina har doim menga aytadi, kashta tiksam asablarim tinchlanadi, juda ham mazza qilaman deb. Aksincha o'xshamagan uchun shunaqa asabiylashdimki, Madinaning ishini ko'rgan odam bu nima avtomatlashtirilgan mashinkada tilinganmi deysiz. Shunchalik mahorati yuqori darajada ekanligidan. Shuning uchun ham vaqt yo'q. Har bir daqiqaning qadri o'zgacha. Va hatto ilk ko'rgazmadagi ishtirok ham sizsiz o'tgan. Unga ham vaqt topa olmagansiz. Qaysi ko'rgazma? Keling, yodingizga solsak. Binkovda o'qigan, o'sha dizayner libosda o'qiganimda o'qituvchimiz bor edilar. Aytganlarki, ko'rgazma bo'ladi, kelib qatnash ishlaring bilan deganlar. Endi ishimiz ko'p edi. Yo'q, qatnashishga vaqtim yo'q desam, unda deganlar qatnasha olmasang deganlar, ishingdan bergin, men qo'yaman, men ko'rsataman, biz qatnashyapmiz deganlar. Mayli deganimizda o'sha bo'limizda bor ishlarni, tayyor ishlarni berib olganmiz. Keyin shun bilan oradan ozgincha vaqt o'tgan, telefon qilganlar, ishlar qolmadi deydilar, yana so'rashyapti, ber deydilar. Keyin qanaqasi qolmadi desam, sotilib ketdi deganlar. Men endi asosan chet elga sotganimiz uchun, buyurtma chet eldan bo'lgani uchun bizani shunaqa tushunchamiz bo'lganki, bu narsamiz faqat chet elda olinadi deb o'ylaganmiz. Bitta sotiladi deb men o'ylamaganman. Yana narsa berib yuborganmiz ularga. Saldan keyin telefon qilsalar, men o'ylaganman, yana ish so'rayaptilarmi deb. Olsam aytganlarki, maqvasizlar deganlar, biz ishlayapmiz desam, hozir uyingizga deganlar televizorga boradi. Tikadigan qizni olsa bo'ladimi, tikish jarayoni, ish jarayoni deb so'rashyapti deganlar. Televizorga kelgan uyga, keyin biz tikib o'tirganmiz. Aniq bitta gapni gapirib olmaganman. Nima qilasizlar desa, kashta tikamiz turarkanman. Oldimga maqsad qo'yganman, ko'rgazmalarga chiqib, qilgan ishlarimni ko'rsatish boshlayman deb. Shu narsadan keyin shu ustozimni turtkisi bo'lgan deb aytaman. Borib hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lganman va har xil ko'rgazmalarda qatnashib boshlaganman. Shundan so'ng ko'rgazmalar ketiga ko'rgazmalar o'ylanyapti. Ha? O'shandan keyin ishonch paydo bo'lgan. Shuni ham ta'kidlash joizki, har doim ham e'tirof motivatsiya bermaydi. Gohida mag'lubiyat yanada o'z ustida ishlashga, yangiliklarga qo'l urishga chorlaydi va sizda ham aynan shunday bo'lgan. Kimdir aytgan tashabbus bo'ladi, tashabbusda qatnashgan deyishgan. Men astoydil har yili tashabbusda qatnashardim. 8 yil qatnashganman. 8 yil davomida rayonda g'olib bo'lardim. Shaharda 2-chi o'rin yoki 3-chi o'rin. 1-chi o'ringa Spark avtomobil sovg'a qilardilar. Hamma aytardiki, qatnashni nima qilasan? Senga Spark kerakmi deyshardi, mashinang bor-ku deyshardi. Senga nima Spark kerak? Men chunki har bitta yili tashabbusga nimadir yengillik yaratardim. Nafaqat yastiq yoki so'zani oyoq kiyimlarda qilganman, misol uchun kashta, mebel ko'rinishida ham ishlatsa bo'ladi deb har yili nimadir qilganimda shu hamma ufshardi-da. Muncha shu tashabbus demasangiz bo'ldi qiling deyshardi. Yo'q, menga mashina emas. O'sha birinchi o'rin muhim, o'sha respublikada yilning eng yaxshi hunarmandi nominatsiyasi desam, hamma kulardi deb. Ishonasizmi, 2016-yili boshqa qatnashmayman deganman, charchadim. Bo'ldi deganman. Men demak respublikaga chiqa olmas ekanman. Chunki o'ziga yarasha kuchli tanlov bo'lardi, butun respublika bo'yicha qatnashardi. Toshkentning o'zida nechta qatnashchi bo'lardi. Hokimiyatdan telefon qilishgan, unaqa men ishlaringiz chiroyli, olib chiqing qilib. Xullas, mana shu 2016-yili yana chiqqanmiz, rayonda bir olganmiz. Shaharda qatnashsak, shaharda lekin o'sha yana har doimgidek hozir yo 2 yo 3 olaman deb o'tirsam, yo 3-chi o'rin e'lon qilishgan chiqmaganman. Keyin 2 da ham chiqmasam birinchi xafa bo'lganman, voy ikkidan ham obdashashibdi desam, keyin yo'q, birinchi o'rinda deb e'lon qilishgan, to'g'risirasa yig'laganman, haligacha eslayman. Chunki 8 yil davomida men o'sha narsani kutganman, respublika etap bo'ladi deyishgan, respublikadan ham birinchi o'rin olganman. Spark kaltlarni berib, maqaganda shunaqa haligacha o'sha hayajonim, o'sha quvonchim esimdagi. Necha yil mehnatimni samarasini, mevasini ko'rganimga juda ham baxtliman. Spark nima bo'ldi endi? Sparkimni hech kimga bilmayman. Haydagan bermaysiz ham. Turadi, unga hamma nima qiladi? Nima qilasiz bu Sparkni? Turibdi bekor. Yo'q, bu Spark xudo xolisi navaralarimga ko'rsatar. Deb bilmayman, u Spark men uchun nasib qilganiga behisob shukr. Qanchalik ko'p tanqid eshitsa, bu shunchalik o'zini ustida ishlash degani.
Şu narsani to'g'ri qabul qilgan ijodkor yana ham o'sadi va yetuk ijodkor bo'la oladi. Ko'rib turganingizdek natijalarini, o'zini mevasini beradi. Shu bilan bir qatorda do'stning ham duosini olish. Albatta, albatta. Ahamiyatga ega. Keling yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. Bu mili endi doppili tikardilar. U vaqtda ko'pchilik ayollar kasanachilik qilib uyda har xil ishlar tikishardi. Men buvimga ko'p borardim. Yonlarda o'tirib qarashardi, iplarni tayyorlab turardi, shunaqa ishlar qilardi. Qo'l mehnatiga qiziqishi mana shunda boshlangan. Lekin men doppi tikmaganman. O'sha paytda har xil to'garaylar bo'lardi. To'garaylarga borib, rasm chizishni o'rganardim. Multfilmdagi personajlarni chizib, mana o'shalarni tikardik. Kesik-kesikki qiziqishim ortib borib, amaliy san'at litseyiga o'qishga kirganman. Darslardan tashqari kashtachilik, zardo'zlik, to'qish fanlari bo'lardi. O'qishni bitirgandan so'ng Vinkovga o'qishga kirganman. Muhim jihat siz sulola davomchisi emassiz. Sulola emas, birinchi avlod hisoblanaman. Umuman so'zana kashtachilik bilan shug'ullangan. Buvimni shu hunarni qilishimga katta hissalari bor. Iping bormi? Ipga puling bormi? Pensiyamni oldim deb. Mana shuna qilib turardilar-da. Keyingi narsalarim sotilsa, oyimlarga olib borardim o'sha sotilgandan pullar olib borsam. Ipingacha deb turardi dedi. Ipimga bor oyi, siz ipga berardingiz, endi men sizga beraman deb. Ijodkorlar uchun yaqinlarining qo'llab-quvvatlashi ayniqsa ayol kishi uchun bu juda ham muhim. Avval o'zini qizlik uyida, keyin turmushga chiqqach, turmush o'rtog'ini, oilasi mana shu muhitga sharoit yaratib berishi bu juda ham muhim. Bu borada Madinaning omadi chopgan. Albatta. Albatta. Qaynanam ham juda qo'llab-quvvatlashgan. Har xil ko'rgazmalarga ketardik, farzandlarimga qarab turardilar. Hech qachon nima keragi bor, uy ishini qilsin, o'zini ishini qilsin demaganlar hech qachon. Hech qachon kashtammi, ishimmi? O'tib ketdilar-da. Juda yaxshi ayol bo'lganlar. Har doim o'sha qo'llab-quvvatlaganlar. Shuning uchun baxtliman deb o'ylayman. Chunki atrofimdagi hamma har doim qo'llab-quvvatlagani uchun, yordam bergani uchun shu darajaga keldim deb o'ylayman. Hamma kelin ham qaynonasini mana shunday yodga olmaydi. Juda ham yaxshi edilar. Misol uchun mana bir xil kelinlar gapiradi-yu bilmadim. Qaynanasini yomon deydi, boshqa qiladi. Men misol uchun mana uyimizda mana ham qaynanam oddigina ko'rsangiz bir o'zbek ayol edilar. Juda ham yaxshi edilar. Hech qachon necha yil yashagan bo'lsak, men biror marta yomon gap, qattiq gap eshitmaganman. Har doim qo'llab-quvvatlaganlar. Biz mana har yili UNESCO bilan birgalikda proyekt bo'ladi. Viloyatlarga chiqib trener bo'lib qatnashamiz. Men eslayman, yengkelimning bir hafta ham bo'lmagandi. Bu proyektlar ancha oldin anaqa imzolanardi. Rejaga ko'rasiz borishingiz kerak. Rejaga ko'ra borishimiz kerak. To'yimiz o'sha vaqtga to'g'ri kelib qolgan. Ishonasizmi? O'ylamaganlar ham ishi bo'lgandan keyin boradi deganlar-da. Bemalol boravering. Ana bahonada sanam borib, Marg'ilonni aylanib kelinglar birga deganlar. Shunaqa xursand bo'lib ketganman. Oila tinch bo'lsa, ijod ham bo'ladi. To'g'ri. Tasviriy san'atda ham shunaqa narsa borki, rassom asabiylashgan yo bir tushkun holatga tushgan paytda asardagi ranglar ham juda ham og'ir, qora, to'q ranglarni ko'proq qo'llaydi. Kayfiyat yaxshi, a'lo darajada bo'lsa, undagi ranglar ham xush kayfiyat bag'ishlovchi bir kompozitsiya chiqadi. Endi Madinaning asarlaridan bemalol bilish mumkin. Endi rang haqida gapirdingiz, keling yana bir lavhamizni tomosha qilsak. Eng ko'p ishlaydigan xonam shu. Anana bo'yicha qadimgi so'zanalarni maktabini maktabga aralashtirmaslikka, har bitta viloyatda o'zini maktabiga xos qilib tikishga harakat qilamiz. Shu bilan birgalikda yengilliklar ham yaratamiz. Ranglarni iplarimni shunaqa oldimga taxlab qo'yaman. U rangga qo'yib ko'raman, bu rangga qo'yib ko'raman, deb ko'rishingiz mumkin. Yangi so'zanamiz. Bunga ham rang tanlashimiz qanaqa ketadi? Mana.
suzanani qo'yib olib, iplarni qo'yib chiqamiz. Biz iplarni o'zimizga bo'yaymiz. Asosan o'zi qizil, qora, ko'k, sariq rangda bo'ladi. Lekin o'shani qanchalik o'ynatib, joy-joyiga qo'yib qilsangiz, bundoq qaraganda xuddi rang-barangga o'xshab turadi. Asosan lekin to'rtta bor suzog'i 5 ta rang bo'ladi. Suzanami, kiyimmi, yastiq jildmi nima bo'lishiga qat'iy nazar. Albatta yuvamiz. Oq rangda bo'lsa, sal eskirtiramiz, ya'ni o'sha qadimgiroq rangi berishga harakat qilamiz. Dazmollab, keyin kesib yig'amiz. Bu kalta kamzilitsi bo'ladi. O'shani orqasi biz qanaqa qilamiz? Oldin mana bichuvni olamiz. Bichuv olingandan so'ng bichuv ichiga nusxasini chizib, keyin tikamiz, yuv bo'lib, ana undan keyin buni endi kesib yig'iladi. Bular yastiq jildlari. Bular ham hozir yuvilgan. Mana shu nusxalar mana ko'rib turganingizdek, laqay qabilaga maxsus nusxalar deb aytiladi. Qadimgi nusxalar, bu yerda hayvonlar aks ettirilgan, ya'ni o'sha ovga chiqilgan mana qush ovi deb aytilgan mana mash hammasi qadimgi nusxalar. Bu ham uyingiz, ham ish joyingiz. 24 soat. Shunaqa tushimizga ham kirmagan sharoitda ishlamamiz. Men uchun hayotimdagi eng katta, eng quvonchli narsalardan bittasi Suzukotada Hunarmandlar shahari qurdirar ekanlar prezidentimiz. O'shatda joy berishar ekan hunarmandlarga, uy joy, ustaxonasi ichida, do'koni o'zida deyshsa, tushadigandek narsa bo'lganda, chunki biz shu paytgacha o'z uyimizda yashardik, ustaxonamiz alohida bo'lgan, do'konimiz xos tomonda bo'lgan. Ya'ni ertalab turib, hamma qatori bolalarni maktabga, bog'chaga yuborib, undan keyin ishxonaga borardik. Ishxonaga borib, o'tti qizlar kelardi. Do'konda odamlar bo'lardilar. Agar do'konga mehmonlar kelgan bo'lsa, chaqirtirardilar, kimlardir ustani o'zi bilan ko'rish shili desa, keyin men xullas u joyimizdan xastmonga borardim yoki shunaqangi bo'lardiki, katta guruhlar kelardi, ular birinchi do'konga kelishardi, keyin ustaxonani ko'raydi, butun avtobus bilan o'sha ishxonamizga kelishardi. Mana shunaqa ishlaganmiz deb, keyin qurilish boshlangan, keyin chaqirishgan, etishgan, mana kirib o'rishi do'kon, ichkarisi uyingiz pastida xohlasangiz ichida ustaxona qilasiz deganda, xursandchilik bilan uyga borib, qaynanamlarga birinchi va ularga aytganman, "Oyjon, shunaqa joy qurilar ekan, hunarmandlarga aytsam, voy rostdanmi?" deb ular ham xursand bo'lganlar. Shahar o'rtasida, markazda shu joy berilgan. 5 sotuvga yaqin hovli, yer sovg'a qilingan bizga, lekin ichini hamma o'ziga moslab qilgan, ya'ni kashtacha kashtasiga, boshqa usta o'zini nimasiga moslab to'g'rilagan. Ko'pgina mash xorijdan kelgan mehmonlar Chorsu bozoriga borishadi. Ularga Chorsu bozor qizi. Chorsu bozordan keyin biz mana joylashgan joyimiz yaqinmiz. Chorsudan keyin bizga kirishadi. Shunaqangi katta guruhlarimiz borki, master-klass bo'lsin deyshadi. 20 ta ayollar keladi mana Fransiyadan, Germaniyada. Shunaqa aynan tekstil bilan qiziqqan guruhlar keladi. Hovliga joy qilamiz. Hovlini o'zida o'choqlarimiz bor. O'sha yerda osh damlaymiz. Osh damlar kunimizcha ham tepamizda turishadi. O'sha osh damlash jarayonini ko'rishadi. Biz uchun, ayniqsa ayollar uchun bu juda ham qulay. Uyda o'tirgan holda farzandlarimizni ham bemalol maktabga kuzatamiz, kutib olamiz, ishimizni ham qilamiz, kelgan mehmonlarni ham kutamiz. Sharoitlar zo'r bo'lganligi uchun ham katta bir loyihaga qo'l urdingiz va uning natijasini o'tgan yili Toshkentda ko'rdik. Ayni kunlarda Rigada namoyish etilmoqda. Buni asl negizi o'sha 2012-yilga borib taqaladi. Hamkorlikda mana shu loyiha asosida 4 ta ko'rgazma qildik. Birinchisi Olis yulduz jilvasida palelarni ko'rsatganmiz, keyingisida choponli bo'lgan. Choponli bo'lgan. Keyin katta so'zanamiz. Shoh asar qilamiz. Shunaqa hajmda kashta bo'ladi desam, avvaliga g'alati, ko'rgazmada faqatgina bitta kashta bo'ladimi deb juda ham nima qilgandilar. U ham kashtamisan, kashta. Katta so'zini bo'ladi deganlar. Keyincha desam bo'ldi deganlar. Bitta so'zini. Har safar kesil aytarli. Qilmay, yo to'g'risi boshqa bo'lmaydimi? Yo siz qilavering o'sha aytganimni qilavering, ko'rasiz. Mehmonlarni taklif qilaman deb, keyin hamma unaqa deydi. Bu safar deydi, anaqa fotoapparat bilan kelaman, hamma so'zini endi rasmga olaman, nima deyishni bilmayman. Endi buni hech kimga aytmaydi deganlar, o'shanda hamma kelib ko'radi. Lekin menimcha hamma ko'rgazmamizdan ichida eng zo'ri o'sha bo'lgan. Endi bitta so'zini, lekin o'zida barcha an'analar
ve barcha o'ziga xos jihatlarini mujassam etgan. Bu asar Markaziy Osiyoda yagona shoh asar, eng katta hajmli. Uni har bitta nusxasini naqsh bezagini ramziy ma'nosi bor. Mana ko'rib turibsizlar, bu falak deymiz, ya'ni arabcha osmoni falak so'zidan olingan. Markaziy Osiyodagi eng katta so'zana hisoblanadi. Uni hajmi 8.5. 3 yil davomida tikilgan ushbu falak toza ipakdan, asosi esa adrasdan, ya'ni nimshoyi matodan, qo'lda to'qilgan matoda tikilgan. Eng qiziqarli va e'tiborli jihati shundaki, bu mualliflik loyihasi, ya'ni shunchaki so'zanani ko'rsatish emas, ya'ni ko'rgazmani g'oyasi bor. Eng avvalambor Toshkent kashtachilik an'analarini chiroyli go'zalligini, o'sha qayta tiklanganligini ko'rsatib, uni yosh avlodga, kelajak avlodga ko'rsatib berish hamda bo'lajak chevarlarimizga bir stimul deydi-ku, mana shunday ko'rgazmalarni ko'rib, ularda ham xohish, istak tug'iladi, shunday chevar bo'lishga, shunday ko'rgazmalar qilishga. Shu bilan an'analar davom etib keladi. Bu muhim narsa. Navbatdagi ko'rgazma endi qachon? Navbatdagi ko'rgazmani endi sir, yangi. O'ylashga hozir cho'chiyaptimi? Oxirgi ko'rgazmamizdan keyin takliflar juda ham ko'p. Keyingi ko'rgazmaga ham rejalar tayyor. Albatta. G'oyalar tayyor. Albatta. Men o'ylaymanki, hamkorligimiz hali uzoq davom etadi. Oddiygina igna va ip bilan mana shunday yuksak natijalarga erishish mumkin. Hozirgi kunimdan juda ham minnatdorman. Yaqinlarim ham yonimda, qancha shogirdlar chiqardim. Ko'p narsaga erishdim shu hunarim orqali. Bunga behisob shukr qilaman. Izdoshlaringiz safi kengayaversin va an'analarni davom ettirishdan aslo charchamang. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Rahmat. Oqshomingiz xayr bo'lsin.